Biz 2001 yıl sentyabr oyiga ko'chirilgan. Majburiy tartibda ko'chirilgan. Biz nima sababdan ko'chishimiz bilmayman. Bizga aytdi, 3 oy pastga tushib turinglar. 3 oydan keyin qaytib kelasizlar degan. Qaytib bu yerga kelsak, ularga harbiylarni joylashtirgan, kirish mumkin emas deyapti. Kelgan odamni urib, so'kib, podvalga tiqib tashlayapti. Bu vatanimiz bu. Bundan biz kechib keta olmaymiz. Ularga yashab o'tganmiz. Ba'zi ota-bobolarimiz yashagan berga. Şu uydu yana buzmoqchi bu xoyinlar. Yana buzmoqchi bu G'ulomovni odamlari yana buzmoqchi shu uydi. Bizda xavf xatar bor. Bu ham buzilib ketarmikan deydigan. Nimaga deganda ana yerda bitta masjid binomizni buzib yuborishdi. Ha, buzib yuborish 14-chi asrda qurilgan u. Amir Temur davrida. Davrida qurilgan nimani? Masjid binomizni. Kim buzdi? Ana bu esim bilardi. Biz ularni ishimizga qaraganda o'sha paytda o'zlari ham aytgan, bu G'ulomovni odamlari, G'ulomovni mo'li, G'ulomovni firmasi. Bular ishaga olib kelaymishda. Harbiy ishaga olib kelaymish. Harbiyda qanaqa ishaga harbiy bo'lish mumkin? Qanaqa harbiy ishaga olib kelib Qana biz buni ishaga qanday ishonamiz ki, u harbiy O'zbekiston qura olsa u. Kunjimay xotiralarda kelganimizda bir duo pata qilish uchun kelganimizda ham mana shu qishloqda turgan harbiylar avtomat bilan orqamizdan borib, avtomat bilan ushlab turib, ha, bo'ldingmi? Tez bo'l. Oq bo'ldingmi? Tez bo'l deb mana shunaqa holatlarda bizni birga olib kelgan. Oddiy mana shu qabristonimizga kelishgacha to'sqinlik qilganliklari buni hech bir gap-so'z bilan izoh qilib bo'lmaydi. Bir boshqa bir mamlakatdan kelib biroq yo'q qilgan emas. Biz o'zimiz yo'q qilganimiz emas buni. Buni mana shu O'zbekistonimizdagi vatan himoyachilar deb biz biladigan harbiylar, davlat xavfsizlik xizmatidagi harbiylar yo'qotdi buni. Mehnatimiz ketgan bu yerga. Mana endi ko'rib turganlaringizdek, hamma narsa so'rilgan, rasvo qilingan, yo'qotilgan. Mana bittasi buni chetdan kelib biroq qilgan emas. Mana shu yerga turgan harbiylarning ishi, hamma narsa harbiylar. Bizni mehnatimizni qadri qolmadi bu yerga. Kim kelishidan qat'iy nazar, kim kelyapti, qancha katta kuchga ega odamlar kelyapti bu yerga. Bizni vatanni obod qilayotgan yo'q. Faqat quritsa quritibdi, mana daraxtlarni kesib, yo'q qilib, hamma joyni vayron qildi. Yakkov nachalnik milisasi kelib bizga ogohlantirish xati berib ketyapti. Chiqsang chiqasan, bo'lmasa turadigan joyingni, turar joyingni buzib tashlaymiz. İşte boshlaymiz deb urularni tashlab ketib, oralarga solarman degan vaqtimizda kelyapti-da. Mudofadan kelyapti-da, chiqasan. Sen barga kimsan? Bar esim biz ketgan bo'lsa, barni biz oldik deyapti. Bar chegarami bu? Nima bu? Biz texnika olib kelamizda kimlardir texnika olib kelishimizga to'sqinlik qilyapti. Mana yerda traktorini olib qo'yadi harbiylar, ishtirob to'laysan, palon qozondi shu to'sqinlik qilgan texnika kelmayapti. Biz shu yil bora mana shu yigitlar mana shu bilan haydagan mana shu maydondan shu bilan ekib haydab qarshiga olgan. Ozgina yelkamizga oftob teguvdi. Shavkat Mirziyoyev prezident bo'lgandan keyin bir 3 oylik vaqtga mana shu odamlar 20 tonna ham, 10 tonna ham, 5 tonna ham kartoshka olib, o'zini ro'zg'orini boqib, bozorda arzon qilib, yelkamizga sal quyosh tegdi. Yana hozir soldat kelib, bizaga zo'ravonlik o'tkarib, yerlarimizni tartib olib, kirmaysan berga deb, o'sha ishlarini davom ettiribdi hozir. Bular shunaqangi zo'ravonlikka yo'l qo'yib bo'lgan. Qishxondan chiqib bo'lgan odamlar bular. Bu harbiylarga biz hech qachon vatanimizni bermaymiz. 100 ta qo'yga dokument qiladi, lekin 1.5 mingta qo'y bo'ladi. O'zimni uyim, o'zimni joyim, ichiga meni produktam bor. Kecha eshagini, arpasini mana yerga qoplab, ha bizni ochmaysan. Mana pechatlangan joyi. Bu G'ulomovga tegishli fermaxona bu. G'ulomovni odamlari ketdi-da, yana izdoshlari bor ekan. Mudofaa vazirligini nima eshakka kuni qoldimi? Eshak bilan nimasini qiladimi? Ha, voyani qarga eshak bilan nima qilsin degan. Eshak, eshak olib kelamiz mana yerga deydi. Meni o'g'ilxonamga eshak olib keladimi? Meni uyimni buzaymi? Qanaqasiga buzadi meni uyimni? Mudofaa vazirligi nima ishchakni go'shini yishami nima ishak boqib barga? Ha bizni vatanga. Ha bizni vatanni ber. Bu yerga poligon qilganmi? O'q patronni xohlagan yerda topishingiz. Mana shu yerdan mana sizga men topib bera olaman bularni o'q patronlarni. Mana nima ish qilgan?
Hiç kim bilmeydi bunları. Kanaka işle kılgınlığını. Devlette işe alıp koygan, armiyasını kıygan işi. Bana. Bu nümaga otgan. Devlet bunun için kançalar, mabla kançalar, pul yok otgan. Bana buranı. Koronları. Ne yaptı bu la berge? Kural bey ya. Bana bu beni tuğulup uskan vatanım, kışlağım. 2019 yıl geldim berge, kaytıp. 2001 küçürgen bizde. Nereden? Bana bizde uyumuzda urne. Oldu eski uyumuzda urne. Şerge toğul uskan ben. 20-21 yaşlarımızda küçüp gitken biz. Şu 2019 gelip, bitti işe gibi geldim. Bor hakikati gepereyim. Bitti işe gibi geldim. Bana şerle tükan basıp, yantak basıp, haraba buluyordu. Mana bu oqadigan, mana bu suvlar yo'q edi. Bularni hammasini qozib, o'shadan olib keldim. Mana daraxtlarga qarang, mana bular qurib qolgan, suv yo'qligidan qurib qolgan bular hammasi. Odam yashamaganligini belgisi bular hammasi. Kelib shularni men yo'lga soldim. Mana shu yil shu yerga kartoshka ekdim, bolalarim bilan, oilam bilan. Bir 6-7 tonna kartoshka oldim shu yerdan. Mehnat qildim shu yerga bolalarim bilan. Bu mana bu uyni qurdim. Kulum bilan loy changallab ballarimni uyni qurdim. Mana shu ishlarni qildik. Chunki maqsad biz bu vatanimiz bu. Bundan biz kechib keta olmaymiz. Barga yashab o'tganmiz. Barga ota-bobolarimiz yashagan barga. Mana shuni narsalarni qildik biz. Yana bizga shuni mushayit qilyapti, kelyapti. Mana bu bilmadik. Buni boshida kim bor, uni biz bilmaymiz. Mana masjidimiz 17. asırda kurulgan. Mana şu maçta atrofları biz kigende haraba bulu yatardı. Mana adamlar halk bilan birgelikte mana şu divarlarını terip, çurayla kılıp koyduk şulan hamasını. Mana bu yaka yana maçtımız var. Mana karen büzülüyordu. Mana karen haraba bulu yattı. Mana karen büleyem vakti de çurayla maçtıydı. Bir kırgan adam bir havas bilan bir karardı, namaz okurdu. Bana bunların hepsini İslam'a gelip aktarıyordu bunu. Vayanlı'yla büzüp, uşa'yla büzüp. Şimdi bizge öyle malumat, bir kitas malumat verirken gülümüptü adamımız bize. Diyen geplerini gapirgen şulan. Gülümüptü firma khanası diyen geplerini gapirgen bizge. 20 yıl oldun, uyum bana berge uy kurduk. İçige 3 gün yattık. 2001 kurulgen bizi yaşatken koymadı berge. İski uyumuzda onu hey anaka. Ana. Erge yaşaganmız erge. Buğalarımız yaşagan, otobuğalarımız yaşagan. Kim biz berge yangi uy kurduk. Bunu yaşalmadık daha. İki keçe yatkanmız fakat buldu. İki keçe halas yatkanmız. Şu turuş kollu. Kanı bunu, yokuşları kanı bunu. Nimaları kanı bunu. Bana karen uziz, kuziz mi lan kurin bunu. Kanı bunu. Nasıl? İki keçe yaşaganmız fakat halas. Bana şu uyku. Kanı bunu, yokuş kanı. Bizi oğul, samahana kanı. Başkaları kanı. Hiç kanaka kulbeymez. Bu hasır benim için. Menge yetedi mihnat kılışım için. Ailemle bakış için, vatanımla hizmet kılış için yetedi bana şu. Şu uydu yine bizmakçı bu hayırlar. Yine bizmakçı bu gülümüptü adamların yine bizmakçı şu uydu. Yardım verin. İltimas sizden. İltimas kılturayım ben. Fakat sizge şanaman. Bana bu biz turgen joy. Yekkebağ rayonunun Taşkorgan kışlağı hududidagi masjid binosi. Albatta bu tarixiy obida hisoblanadi. Tarixiy obida deyishimizga sabab 17. asrda qurilgan tarixiy yodgorlik bu. 17. asrda. Xo'sh, mana bu hozir ichki tomonda ko'rinishida ham xo'sh, har qanday odam ham xulosaga kelishi mumkin. Har qanday oddiy odam, biz ilmiy odam darajasiga olib bormay turaylik. Mana bu stullarni qo'yilishi, mana bu stullar bular archadan qilingan. Arça. Mana şu derecedeki arça yetişi için 400-500 yıldan hem ziyade vakti gerek. Bu ustalar tamamından
ishlov berilib, sayqal berilib qolgan holati bu. Oldingi olib kelgan paytda bu 2-3 holatda bo'lgan bo'lishi mumkin. Ana endi atrofimizda archani mana shu darajadagi atrof 15 km, 20 km qishloq hududidan uzoqlikda bunaqa archa biron joyda yo'q hali. Shu darajada kattalikda. Ana endi archani 400-500 yillik umrini hisobga oladigan bo'lsak, atrofda shuncha archa yo'q ekanligini hisobga oladigan bo'lsak, bu obida tarixiy obida na qadar noyob ekanligini inobatga olishimiz shart. Noyob. Bunda juda mohir ustalar ishlagan. Mohir olimlar, allomalar ishlagan. Mana shu joylarda ne bir faylasuf insonlar to'g'ri ibodat qilgan. Mana shu joyda. 2001 yilgacha biz mana shu qishloqda, mana shu masjidda roza namozlarini, qurbon namozlarini shu yerda o'qiganmiz. Mana bu tashqi atroflarda juda obodonlashgan majnun tollar ekilgandi berga. Havuz vardı mana bir katta havuz. Shuni ustidan qarasangiz kum-kuk suv bo'lib turardi. Ichi tosh bilan terib chiqilgandi. Bu yerda hech qanaqangi bir shaharda qilinadigan bayg'i mramorlar emas. Tabiiy holatda tabiiy ustalar bilan mana shu tog'dagi o'shirdiki, bayani nima deydi, stil usul bilan qilingan havuz edi bu. Kizagida borsangiz kum-kuk suv bo'ldi. Lekin hozir bir asar ham yo'q. Faqat vayrona ichkari tomonigina qoldi shunday holatda faqatgina. Endi maqsadimiz bizni sheram obod bo'lsa, mana sheram madaniy meroslardan ro'yxatdan o'tkazilib, yana saqlanib qolish. Bizda xavf bor, shubha bor. Bizda xavf xatar bor. Bu ham buzilib ketarmikan deydigan. Nimaga deganda, ana yerda bitta masjid binomizni buzib yuborishdi. Ha, buzib yuborish 14-chi asrda qurilgan u. Amir Temur davrida. Davrida qurilgan nimani? Masjid binomizni. Kim buzdi? Ana bu esim bilardi. Biz ularni eshitishimizga qaraganda o'sha paytda o'zlari ham aytgan, bu g'ulomni odamlari, g'ulomni moli, g'ulomni firmasi deyilgan. Hozirgi kunda yana ham o'sha yerda kelishsa shu nimalar aynan o'sha oldindagi qilingan ishlarni davom etadi. Ya'ni nima? Bizga teginib, bizga bosim o'tkazib, bular eshak olib kelaymishda. Harbiy eshak olib kelaymish. Harbiyda qanaqa eshak u harbiy bo'lishi mumkin? Qanaqa harbiy eshak olib kelib qani biz uni ishaga qanday ishonamizki u harbiy O'zbekiston qura olsa u. Bizni istagimiz, maqsadimiz, talabimiz, murojaatimizdan yakka yagona maqsad, muddao mana shu obidani saqlab qolish. Ajabmaski ertaga mana hozir qishloqda kelgan harbiylar bu nomini harbiy deb usta forma kiyibdi-yu, yana shunga tajovuz qilib, ana uni buzgandek buzib yormasa. U masjidimizni buzgandek mana shu qishlog'imizda hayot davom etishi, shu xalq yashashi kerak. Shu xalqqa imkon yaratib berilish kerak. Biz bu yerga bir katta koshona qurib bering demaymiz. Davlatdan hech narsa so'ramaymiz. Ko'chirib keling demaymiz. Uy qurib bering demaymiz. Yo'l qilib bering demaymiz, hech narsa. Biz sivilizatsiyali odam, sivilizatsiyani sivilizatsiyali odam yaratadi. Keladi ha, sivilizatsiya odat tilida aytaylik, bu yerda hozirgi rivojlanish bosqichidagi holat imkon yo'q deyishadi-da. O'sha imkonni o'shannaqa darajadagi odam yaratadi. Biz o'sha darajadagi odamlarmiz. Qishloq sharoitida yashasak. Biz yana shubhadamiz, xavotirdamiz, g'ulom bo'libdi odamlar deb, balki uchirib kelayotganki, buni qamalgan deb eshitdik. Balki kelib yana bizni boshimizga musibatlar solmasmikan degan shubhalar, xavotirlar yo'q emas. Yo'q emas bu narsa. Mana hozir kelib turibdi. Kim bu bilmaymiz. Eshak olib kelamiz deydi. Arpa olib ketdi 10 tonna. Nima ishlar qilyapti tushunarsiz ishlar. Shu yerda tegishli odamlardan kelib, kim ekanligini aniqlab, nima uchun kelganligini aniqlab, shunga aniqlik kiritmasa erta kechib qoladi. Chunki 20 yil oldingi musibat yana qaytarishdan biz istamaymiz. Masjid binosini Yakkabog' rayonidan tadbirkorlar kelib, o'zlarini loyihalari borligini, turizmni rivojlantirish bo'yicha birini 2 million dollarlik loyihasi borligini, yana birini 5 million dollarlik loyihasi borligini kelib, mana ular kelib o'zi ishni boshlagandi. Mana bularni ustini mana lakladi kelib mana bularni. Mana bu binoni mana qara, mana bergacha lakladi, birinchi boshladi, shularga nam tegmas, chirmasin degan maqsadda. Shunchalik loyihalarda tayyorlagan, summasi aniqlangan, ishni boshlab tayyor holatda turgan bir paytda o'zi kelib mana bir hammasi atrofini laklab chiqilgan. Kutilmaganda mana bu yerda harbiylar kelgandan keyin bular o'zi birdaniga buni oyog'ini tortib ketib qoldi. Nimadir bularga ta'ziq o'tkazildi, nimadir zo'ravonlik qilindimi? Yo'q. Mana o'zi ish boshlanib boshlangan edi mana. Endigina mana bu juda muhim narsa.
Man çirmasligi, yomburga tegmasligi uchun qilingan ish edi. Hozir shular ham yo'q bo'lib ketdi. Nimaga bu o'zi prezident tadbirkorlik sohasida ish imkoni ochib bergan paytda mana bitta guvohi mana shular qo'rqqanidan ketdi. Hozir qo'rqqanidan ketdi. Yo'q shular hozir. Ketib qoldi. A bu turishda kim keladi birga? Bu turishda qanday tadbirkor yuragi yutib kela oladi? A oqibatda bu obidalar yo'qib ketishi hech gap emas-da. Mana kimdir buni obodon qilamansa, yaxshi rivojlantiramansa, aman bulardan qo'rqib, harbiylardan qo'rqib, bu narsa yana joyiga qolib ketdi. Biz shuning uchun ham murojaat qilmoqchimiz. Shuning uchun ham bu dardimizni aytayapmiz. Shuning uchun prezidentimizga murojaat qilyapmiz. Iltimos, mana shu narsalar prezidentimizga yetib borsa, shunday to'sqinliklarga barham berilsa, xalqimiz xursand, biz xursandmiz, chunki vatanimiz obod bo'ladi. Yurtimiz obod bo'ladi. Buni Amerikadan, chet mamlakatlardan, Yevropalardan kelib turistlar ko'rib ketadi. Lekin tizimli ravishda emas. Kelyapti, ko'rayapti, aytaptilar. Sharoit yaratilmagan, imkoniyat yaratilmagan, qarov yo'q deydigan nimalarda, yo'l masallarida, g'orlarda bor, Amir Temur g'origacha bo'lgan joylarda. Hammasida mana shunaqagi bir egasizlik, bir yerdagi o'zi bilarmanchilik, zo'ravonlik haligacha hukm surib kelmoqda. Mana bu ko'rib turganlaringiz hozirgi ko'rgan masjiddan oldingi yillarga qurilgan qaysi asrlargadir to'g'ri keladi, lekin buni mutaxassislar tekshirib ko'rib yoshini aniqlashi mumkin. Biz lekin ota-bobolarimizdan eshitamizki, Amir Temur davriga qurilgan deb eshitamiz. O'sha Amir Temur bilan bog'lanadigan jihatlari ko'p, uni ajdodlar, avlodlari bilan bog'lanadigan jihatlari ko'p. Olaylik mana mana shu masjidlarning qurilishi mana undan ko'rinib turibdiki, birorta mix ishlatilmagan. U davrlarga o'zi hech qanaqa mixlar ishlatilmagan. Mana turum deydi, mana shu narsalar qurilgan juda bezakdor, katta, chiroyli masjid edi bu. Mana masjidning o'rni mana ular, mana hozir mana bu nimalar poydevor hisoblanadi. Hey, u yoqacha poydevor hisoblanadi mana. Juda katta yer. Mana bu buzilib faqatgina ustunchalari qolgan bo'ldi. Boshqa narsasi yo'q. Yoqib yorilganmi? Buzib, lekin buzib taylagan aniq bilamiz. 2001-yil biz ko'chganga davrgacha buz butun chiroyli saqlangan edi. Mana vayani kelib qoldi, ichki ishlar kelib qoldi, milliy xavfsizlik kelib qoldi. Mana shularni ishi, mana shularni buzib tashlagan, yo'qotgan. Bizda ajdodlarimiz qurgan, bizga qolgan merosni bular yo'qotdi. Biz mana shu masjidlarimizda kelib, ilmiy ish olib borib, bularni qaysi asrga taalluqli ekanliklarini bizga bir ko'rsatib bersa, yoritib bersangizlar. Mana bu Karshka maydoni, shu yerdan qo'shim 6 tonna Karshka oldi. Bu selektra beriqsiz, azot beriqsiz, tabiiy. Hozirgi paytga mana harbiylar kelib, bilmaymiz kim bo'lsa endi, ketasan, barga aholi yashash mumkin emas deb zo'ravonlik qilib turibdi. Endi o'qini bizning murojaatimiz shu prezident bo'lgan yetarmikin deb biz xalqni nimasidan xalqqa qarab murojaat qilamiz. Prezident bo'lamizga yetsa qoni haqiqat 20 yildan beri haqiqat yuzaga chiqmaydi. Haqiqat egiladi, lekin sinmaydi degan joyi bor. Shu bizga noto'g'ri munosabatda bo'lyapti. Nima emish, balki aholi yashash mumkin emas o'sha. Mana mashinalarni biz yo'rgan ko'rdingiz, mana Karshka maydonini ko'rdingiz. Oziq-ovqatsiz nimasi azot selektra bermasdan o'zimizni ro'zg'orimizni ta'minladik. Ya'ni endirib bozorga ham o'pchib sotdik. Mana bu hozir turgan joyimizdan pastki tarafda mana shu Toshqo'rg'on qishlog'imizni o'tgan avlodlarimiz qo'yilgan mangu qo'nib topgan qabriston hisoblanadi. Agarda men buni qabriston deb aytmasam, men bilan birga Mo'g'ovodobayni ko'rmagan, bilmagan odam kelsa, buni qabriston ekanligini bilmaydi. Hozirgi kunda O'zbekistonimizda barcha qabristonlar o'sha tuman obodonlashtirishdan ro'yxatdan o'tkazilib, atroflari o'ralib, simlar bilan, tikon simlar bilan yoki bo'lmasa reshetkalar bilan o'ralib, chiroylab setka tortilib, ichlariga obodonchilik ishlari, suvlar, kerakli daraxtlar, gullar ekib obod qilib qo'yilgan. Afsuski, ming nadomatlar bo'lsinki, mana bizni avlod ajdodlarimiz qo'nim topgan joy, mana izlar, mana mol izlar, mana shu turgan izlar hammasi molli izi. Yerda yuribdi. Buni ohi uvali kimga tegadi? Albatta bizga tegadi. Lekin buni bajartirgan odamlarga ham tegadi. Biz shunga e'tiborsizlik qilganimiz, qo'rqganimiz oqibatida. Endi
Qabristonni shu ahvolda yotishi O'zbekistonning qaysi hududida bor ekan yana? Men o'ylayman boshqa joyda bo'lmasa kerak. Boshqa joyda bo'lmasa kerak. Mana shu qo'yilgan tosh qo'yilgan vaqtlarda yoki bo'lmasa 9-may xotiralarda kelganimizda bir duo pata qilish uchun kelganimizda ham mana shu qishloqda turgan harbiylar avtomat bilan orqamizdan borib avtomat bilan ushlab turib, "Ha, bo'ldingmi? Tez bo'l. O'q bo'ldingmi? Tez bo'l" deb mana shunaqa holatlarda bizni birga olib kelgan. Turishga ham qo'yilgan imkon bermaganda. Bu qaysi zamonda bor? Qaysi tuzumda bor bu gap? Qaysi tuzumda bor bu gap? Boshqa tuzumda yo'q. Mana shu Toshqo'rg'on tuzumida bor. Lekin O'zbekistonda yo'qmi ne holat? Mana shu tosh. Bu ham shu tosh majlisidagi harbiylar tomonidan amalga oshirilgan bu narsa. Harbiylar shu paytgacha bizga o'tkazib kelgan sistemlari oddiy mana shu qabristonimizga kelishgacha to'sqinlik qilganliklari buni hech bir gap so'z bilan izoh qilib bo'lmaydi. Endi biz prezidentimizga murojaat qilamiz. Yana ham bizni mana shu qabristonimizda tuman obodonlashtirishdan ro'yxatdan o'tkazilishida obod qilinishida tumanda mana shu Toshqo'rg'on qishlog'idagi qabriston bor deb ro'yxatga qo'yilishda va birga ham shu rahbarlar nazarda shu obod bo'lishda yordam berishlarini so'raymiz. Qachongacha biz bunday azob uqubatda xo'rlanishda yashaymiz? Qachongacha? Qabristonga emin erkin kela olmasak, qabristonga duo pata qila olmasak, harbiylar bor ekanmi? Ey harbiylar keldik deb undan bir xavf xatar shubhada yursak, biz bu hayotda yashayapmizmi? Yashamayapmizmi? Ma'no, mazmun, hayotning mazmuni bo'lmayapti. Iltimos qilamiz yana. Qachon, qaysi vaqtda shunday holatlar bo'lgan? Bizning odamlarimiz buni sistem azoblarini shu bugungi kungacha ko'rib kelyapti. Shu bugungi kungacha. Mana oxir oqibat mana shunday xaroba, vayrona holatda keldi. Bizning avlod ajdodlarimiz hech kimdan kam emas. Birda ne bir allomalar, faylasuflar, olimlar o'tgan. Mana ularning oxirgi oqibatda kuni mana bu ahvolda ruhlari mana shunday chirqinlab mashada yotdi xarob ahvolda. Ko'ramiz qabristonlar qanday. Obod borib duo pata qilib ketiladi. Odamlar bir ruhiyati yengil tortadi shu yerga bordi. Biz bir yerda kelsak ruhiyatimiz shokadi. Xafa bo'lamiz. Tushkunlikka tushamiz. Faqat o'ylaydigan narsamiz qachon bu qabriston bir obod bo'ladi? Qachon bir rahbariyatni nazariga tegadi? Qachon yetib boradi? Qachon bu harbiylardan bunaqangi zo'ravonlik huquqlari qachon to'xtaydi? Bormi shuni to'xtatadigan bir zot bormi deydigan narsalarda bizni xayolimizda, ko'nglimizda har kunlik shu tashvishni yashaymiz. Biz iltimos qilamiz. Bizni mana shu qabristonimizni shu ro'yxatga olinib, obod qilinishda, harbiylarni zug'um o'tkazishlarga chek qo'yilishda, vatan obod bo'lishda, xalqimiz shu qishloqda yashashda, obod qilishda faqat prezidentimizdan yordam so'raymiz. İltimos mana shu murojaatlarimizni yetkazishda amaliy yordam berishlar so'rab qolamiz. Bir boshqa bir mamlakatdan kelib biroq yo'q qilgan emas, biz o'zimiz yo'q qilganimiz emas buni. Buni mana shu O'zbekistonimizdagi vatan himoyachilar deb biz biladigan harbiylar, davlat xavfsizlik xizmatidagi harbiylar yo'qotdi buni. Biz buni ko'rib, yana oldin ham aytdim, mana shu yerda oddiy kelib turib duo pata qilishga imkoniyatimiz bo'lmagan. Mana shu qabristonda shu tarixiy obidalarni yaratgan faylasuf insonlar, allomalar shu yerda yotibdi. Mana shu joyda yotibdi. Endi bular yaratgan obidalarni, bular yaratgan imkoniyatlarni biz saqlab qola olmaganimiz bizga afsus nadomatda keltiradi. Mana shu harbiylar kim ekanligini, qaysi harbiy qismga tegishli ekanligini, davlat xavfsizligi ushlari kim ekanligiga ham aniqlik kiritilishini iltimos qilamiz prezidentimizdan. Bu narsa davom etmasligi kerak. Bu narsaga nuqta qo'yilish kerak. Endi obodonchilik ishlarini tarafdorimiz biz. Oddiy xalqni bunga qurbimiz yetmay qoldi. Oddiy xalq. Biz faqatgina kelamiz. Afsus, nadomat bundan nariga o'tolmaymiz. Davlatni yuqori vakolat organlariga murojaat qilamiz. Mana shu jumladan eng asosiy bizning himoyachimiz davlatimiz rahbari Shavkat Miromonovich Mirziyoyev. Shu avlodlarimizni ruhlarini, avlodlarimizni xokpoklarini shod qilamiz degan maqsadda biz ushbu niyatda yuribmiz. Endi ularni bir ruhlarini, ularni bir oxiratlarini uchun norozi ahvolda qo'yib qo'ydik hozir. Mana shu avlodimiz, shu mana shu hozirgi yashab turgan insonlarimiz. Biz bunga aybdor emasmiz lekin. Aybdor emasmiz. Iltimos, mana shu muammolarimizni yetkazilishda, ijobiy natijalarga erishishda yordam berishlarini so'rab qolamiz. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. بسم الله الرحمن الرحيم
İza ca nasrullahi vel fethi. Ya amin. Karar diyara egem. Okulgen Kur'an ayetlerden hasıl bulgen sahablarına cemiki utgen peygamberler ruhları gibi bağışladık. Susen peygamberimiz iki alem serveri Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ruhları gibi bağışladık. Bana bu üstel böyle uzun berge payda okuyla ya. Uzun hep kainattan düşken imez. Bizde başlığımız, reisimiz Asad Baba aradı. Bu adam ahali az buluşa karamazdan 300 hektarga ot urug'ini rivojlantirgan edi. O'sha paytlarda ot urug'ini kilogrammi 31 so'm turardi. Biz 50 tonnagacha urib berganmiz. Bitta savxozda deyarli pulini biz 50 tonna urug'dan chiqqan. O'shani evaziga mana Oybek savxozi deydi, mana shundan 15 kilometr uzoqlikdan mana shu elektr energiyani, mana shu ustolbalarni Asad bo'lib kelgan. Mana hozirdagi ko'rib turibsiz mana yotgan ustolbalarni. Buni aholi qanchalik mehnati, sherga yashaydigan aholini jalb qilishi, har bitta odam yelkamizga tortganmiz mana shularni, qo'l bilan tortganmiz. Mehnatimiz ketgan berga. Mana endi ko'rib turganlaringizdek, hamma narsa so'rilgan, rasvo qilingan, yo'qotilgan. Mana bittasi buni chetdan kelib birov qilgan emas. Mana shu yerga turgan harbiylar ishi, hamma narsa harbiylar. Bizning mehnatimizni qadri qolmadi bu yerga. Biz xuddi boshqa planetadan kelgandek, ular ham bir boshqa planetadan kelib, bosim ostida mana shu ishlab bo'lgan. Harbiylar chegara bo'lsa, chegaraga aylanib termizga borsin. Biz o'zimizni ishini qilaylik, harbiy o'zini ishini qilsin. Mana biz 20 yildan beri kela olmagan yurtimizga, Toshqiron qishlog'imizga mana shu yil kelib, mana dehqonchilik qilib, mana palatkaga yotib, bola chaqamiz bilan mehnat qilib mashinaga 6 tonna etni katishga oldik. Bizga yana to'sqinlik qiladigan odamlar paydo bo'ldi. Kim kelishidan qat'iy nazar, kim kelyapti? Qancha katta kuchga ega odamlar kelyapti bu yerga? Bizni vatanni obod qilayotgan yo'q. Faqat quritsa quritibdi, mana daraxtlarni kesib, yo'q qilib, hamma joyni vayron qildi. Prezidentimizni bitta gapi bor. Chetdan kelib hech kim seni ishingni qilib bermaydi degan. Hech kim bizni vatanni hech kim obod qilib bermaydi. Bizdan boshqa obod qila olmaydi ham. Bizga to'sqinlik qiladigan mana shunday vayanni, mana g'ulomib degan odamlar bormish. O'shalarda odami kelib maysharga bizga to'sqinlik qilyapti. O'zimizni vatanimizga, kindik qonimiz tomgan yurtga yashashimizga qanday shunaqa kichik zo'ravorlik bormi O'zbekistonda? Mumkin emas bunday shunday narsa. Hozir kelib vayanni kelib bizga to'sqinlik qilib maysharga mana shuncha xarajat qilib, mana agarat qilib, gizagini egirganmiz, kartishka ekkanmiz, shularga to'sqinlik qilyapti. Bizni vatanimizga yashatgani qo'ymayapti bu. Yakka nachalnik militsiyasi kelib bizga ogohlantirish xati berib ketyapti. Chiqsang chiqasan, bo'lmasa turadigan joyingni, turar joyingni buzib tashlaymiz. Majburan chiqaramiz seni degan gaplarni yozgan hammasi qog'ozga. Shunday majburlash mumkinmi O'zbekistonda? Mana daraxtlarni kesib tamom qilgan. Mana shu daraxtlar qurib tamom bo'lgan edi. Shu yil kelib mana suv qo'ydim, bariga yozdi. Hayla katta-katta daraxtlarni kesib tashlagan. 200-300 yillik yangoqlar hayla yotibdi. Hammasi shu vayanning ishi bu. Mana birga bizda uyimiz bor edi, mana birga o'g'il bor edi, mana birga somoxona bor edi. O'sha o'tinxona bor edi, tandirxona, hamma joyini buzib mana shuncha yog'ochdi, qayerga olib sotgan, o'tin qilib yoqqanmi bu? O'ziga foydalanishga olib ketganmi uyiga? Mana yo'q qilgan hamma joyda. To'rtta g'ish qolgan, aylab fundament qolgan, uni ham yarmi qolgan fundamentni ham. Buzib rasvo qilgan. Bu bizni kachka dala. Kachka ekib bola chaqamini mana ko'rib turibsiz, mana chayla qilib 200 kilometrdan kelib mana sharga daromad qilamiz. U yoqqa bir ish pish deydigan narsa yo'q. Ishlagan taqdirga ham yo'qda mehnat qadri yo'q. Shuning uchun mana sharga kelib daromad qilib mana 3-3 ta balam bor. Shahar kelib, oilam bilan kelib mana shu kapalaga o'tirib, mana shu yerda egirib 2001 yil ko'chirib ketgan. Mana bu yerda 2001 yilgi mana yerga masjid bor edi. Masjid zo'r masjid bor edi. Mana qoldiqlari mana bu yerga turibdi. Mana o'yla bor edi. O'yla shu holatga qoluvdi. Va mana bu og'il somoxona mana mashallaga anovda mana ustolbalar bor edi kakpolojni. Bularni olib tashlagan mana. Yuqori patsapkalari yo'q, bundan sim kelgan edi yo'q. Mana o'yda mana qilib tayyorlagan yo'q. Masjid yo'q. Shu tufayli mana shu yerga kelib bir kun kechirib turuvdik.
kun kechirib turdik, mana bugunlik kunga yana voyanga kelib, yana chiqasan deb turibdi. Biz qarga murojaat qilishni bilmay turibmiz. Endi murojaat borib prezidentga yetsin degan maqsadga bu gaplarni aytaman men. Mana shunday qilib mana daromadimiz mana oborib yakkavoq bozorlariga yetib yarmarka qilib mana 5000 bo'layotganmiz 4000, 4000 bo'layotganmiz 3000 sotadik. Mana shu holat bo'lib turibdi mana kelib yana ko'rishyapti. Endi kimning odami bu qardan kelgan u bilmayman. 2001 yildan beri yoziladi. Mana 2001 yil barda holatini ko'ringda, hozir bu holatni ko'ring mana. Mana ko'rib turibsiz mana. Bu barga katta qishloq bordi. Mana shu yil sal mana shardan milliy xavfsizlik ballar chiqib ketib, katta manshariga aholi kelib boshlagan vaqtiga mana sharga kelib bir 20 sotik joyda mana setkasini sotib olib, stoykasini olib kelib bir 500 kilo 600 kilo kartishka ekdim. Mana shuni evaziga bir 4 tonna 5 tonna kartishka oldim. Bu kartoshkani endirib yakkabog' stansiyani bozorga endirib sotdik. Bizlar. Yanada buni izini kattaroq egirib oilaviy balla bilan foydalanish uchun qarindoshlarni chaqirib, mana shu yerda kengaytirib yana bular ham foydalanib, erta bir kun bizda izimizdan yana bir 2-3 ta ro'zg'or ishchi bo'lib ishni boshlaymiz deb ro'zg'orlarni tashlab ketib, oralarga solarman degan vaqtimizda kelyapti-da. Mudofadan kelyapti-da, chiqasan. Sen barga kimsan? Bar esim biz ketgan bo'lsa, barni biz oldik deyapti. Bar chegarami bu, nima bu? Bizni prezident buvadan shuni iltimos qilamizki, mana shu yerda nima ekanligini aniqlab berishini. Bizdan 500 km nariyoqqa Surxondaryo turibdi. Boysin tog'i turibdi, Sarosiyo turibdi, Termiz turibdi. Bizni nima barga nima sababga biz kimga ziyon beramiz? Toshqirg'on kimga kerak ekan? Voyanniga nima sababga kerak ekan? Shuni aniqlab berishlaringizni kattalardan iltimos qilib so'raymiz. Mana shu qiladigan ishlarimizda erta bir kun bundan ballarimiz foydalanadi. Ota yurtimiz 15 metr katta og'il bor edi. Bir 20 metr katta navis somoxona bor edi. 5 xonali uy bor edi. Uyni kaliti bilan topshirib ketganmiz Mahmud Begmurodov degan odamga. Daje hatto uyimizni lampochkasini olmaganmiz. Mana keldik, uyni o'rnini surib tekislab tashlagan Baxtiyor degan bildizorchi bor. Ey, mana Sharsabiz rayonini Xitoy qishlog'iga turadi. Bildizorchi evaziga 20 ta yog'ochni olgan. Bizga kimdi u Baxtiyor? Nima sababdan bizni uyni buzadi? Biz nima qilganmiz? Qiladigan ishlarimizni mana shunaq noo'rin bo'lgani uchun prezident buvadan iltimos qilamiz. Mana sharga erta bir kun hozir 10 xo'jalik foydalanayotgan bo'lsa, erta mana sharga qishloq bo'lsa 3-4 xo'jalik kelib foydalanib ish bilan ta'minlanadi. Hozir yoshlarni ish bilan ta'minladi ish bo'libdi. Mana turizm bo'lsa nima xizmati bo'lsa qilamiz. Mana sharga ekin bo'ladimi, urug'chilik bo'ladimi, ko'chat yetishtirish bo'ladimi? Biz unga ishlashga rozimiz bizlar. Faqat bizani ishimizni oldinga surib berishlaringizni iltimos qilib so'raymiz. Bizda 2001 yil 25 sentyabr kuni Kasb rayonini 14-9ga ko'chirgan. Erga hozir bordik. To'g'risini aytamiz, biz oilaviy erga moslasha olmadik. Mana shu sababdan onam ketdilar. Nechta qarindosh urug' ketdi. Biz mana shu yerga kelib, mana shu yerga mehnat qilib, sharga moslashganimiz uchun yana qayta mana sharda biz qishloq qilmoqchi. Mana sharda qishloq qilmoqchimiz. 34 xo'jalik bo'lsa, ko'chib borganmiz, o'sha 34 xo'jalikni hammasi mana sharda kelib qayta qishloq qilib, yana mana sharda eski holatiga olib kelmoqchimiz. Mana sharga ekin qilib, boshqa qilib shundan ish bilan ta'minlamoqchimiz. Mana bu otabodan qolgan ish qurolimiz. Hozirgi texnikani o'rniga shuni ishlatilgan. Buni o'rniga hozir ishak sal kam kichiroq bo'ladi. 5 yoshli, 6 yoshli ho'kiz ishlatilgan. Biz texnika olib kelamiz desak, kimlardir texnika olib kelishimizga to'sqinlik qilyapti. Mana yerdan traktorini olib qo'yadi harbiylar, ishtirob to'laysan, palon qozondi shu to'sqinlik qilgan texnika kelmayapti. Biz shu yil bora mana shu yigitlar mashmina haydagan, mash maydonlar shuni ekib, haydab qarshiga olgan. Sabzavot ekinlari, pomidorlar pishirgan sharoit. Tarvuz ekishdi shu yil, tarvuz pishdi shu yerga. Shuning uchun bizda ish qurolimiz bu. Mana to'sqinlik qiladigan odamlar bir yoqlab bo'lsa, biz texnika olib kelib, traktor bilan
MTZ 80, MTZ 100 diyen Belarus traktörlerini op gelip imkanatı ilamız. Op gelip şu sabzavot, kartuşka, hamma ikilerini ikişimiz mümkün. Harbiyle bizge tuzkulluk ney, uz yerimizde Toshqo'rg'on halkını, uzun vatanını, ona vatanını bizge kaytar versin, biz iş kralımız teknika. O 21. asır o, hamma teknika bor. Teknikalarına kılamız. Traktör geladı, dizel geladı barga. Hamma ikilerimizi uzun şunu teknikamda kılavramız. Bizge pakat gene, bilmesem ben ne, kim tuzkulluk kılavramız. Şuhrat kılavramı bu kimse, Şuhrat kılavramı bu, ben tuzkulluk kılavramı şu an. Adamlarımı kim biladı? İki yaptı bir de Şuhrat kılavramı. Sarayı da yaptı, Şuhrat kılavramı. Okkara, sarı, bu elgen tamı da yaptı. Bilmesem ben ne, kim bu, Şuhrat kılavramı. Biz 2001 yıl sentyabr oyiga ko'chirilganmiz. 2001 yıl. Majburiy tartibda ko'chirilganmiz. Biz nima sababdan ko'chishimiz bilmaymiz. Bizga aytgan 3 oy pastga tushib turinglar, 3 oydan keyin qaytib kelasizlar degan. Bir oy o'tdi, 2 oy o'tdi, 3 oy o'tdi qaytmayapmiz, 4 oy o'tdi qaytmayapmiz. Keyin bir qaytib bu yerga kelsak, ularga harbiylarni joylashtirgan, kirish mumkin emas deyapti. Kelgan odamni urib, so'kib, podvalga tiqib tashlayordi. Shundan davom etib, ichki ishlardagi keldi, keyin milliy xavfsizlikdagi soldat keldi, birga bitta ala uy qurdi, bitta molxona qurdi. Shu molxona ala uylarni kim tomonidan qurilganini. Bu hozir milliy xavfsizligi tugab, ozgina yelkamizga oftob tegdi. Men Shavkat Mirziyoyev prezident bo'lgandan keyin bir 3 oylik vaqtga mana shu odamlar 20 tonna ham, 10 tonna ham, 5 tonna ham kartoshka olib, o'zini ro'zg'orini boqib, bozorda arzon qilib, yelkamizga sal quyosh tegdi. Yana hozir soldat kelib, bizaga zo'ravonlik o'tkarib, yerlarimizni tartib olib, kirmaysan bu yerga deb, o'sha ishlarini davom ettiribdi hozir. Bularni bitta maqsadi mana bu yerga 31 ming gektar yer qo'riqxona bor. Qo'riqxonaga 150 atar, 200 atar chorva moyli joylashtiriladi har yili. Bu nomi hisor davlat qo'riqxonasi-yu, lekin molxonaga aylantirilgan. Odamlar 1 million so'm pul oladi, korrupsiya bo'lib qamalib ketadi. Nima nohotki bular 150, 1.5 milliardlab pul, 1 milliardlab pul oladida bularga hech qanday chora ko'rilmaydi. Maqsad bitta bularga o'sharga chorva molini qo'yish, ot ko'paytirish, qo'y ko'paytirish, qoramol ko'paytirish. Shu maqsadga ikkinchi saldat, hozir uchinchisimi, ikkinchisimi kelib, yana bularni davom ettirmoqchi. Yuzlab ot olib keldi. Ha bu g'ulomniki. Kimniki? G'ulomniki. Buni orqasiga kim turibdi bilasanmi? G'ulom turibdi. Ha bu nima degan gap bu? Bizni shuna qo'rqitdi bular. Mollarimiz, uylarimiz, hamma narsamiz qolib ketgan. Tartib olgan bizdan. Uylarimiz buzib tashlagan. Bunaq harbiy bizga kerak emas. U harbiy shunaqa bo'ladimi? Harbiy bo'lsa chegaraga borsin. Vatanni qo'rqlayotganmiz, vatanni qo'rqlasin. Mana bizani ham qo'rqlasin. Ishamina armiya bo'ladimi? A uni vidush kamazi bo'lsin, snaryadi bo'lsin, zamonaviy qurollari bo'lsin. Haqiqiy armiya bo'ladigan bo'lsa. Chegara bo'lmasa, faqat chegara. Tojikiston yaqinimiz, nima emish? Tojikiston yaqinimiz. Mana qanchadan qancha daraxtlar bor edi. Daraxt qolmadi, ayli kunnasi qoldi. Biz uni kesib olib ketganimiz yo'q Kaspiga. Buni kesib o'tin qildi. Sotdi mana stolban qolgan liniyalar yo'q, faqat bitta liniya qolibdi. Bu liniyalarni hammasini sug'urib olib tashladi. Mana bu institut traktori otam olib keldi. Mana qishloqni yo'lini har yili 3 marta, 2 marta tekislab turadi. Mana shuni harbiylar tomonidan metallam qilib buzib olib ketildi. Uni dokumenti ham bor edi, hammasi bor edi. Birga oldi ichki ishlarni saldat turdi. Mahmud Bekmurodov degan odam, o'zi qishloqni ko'chirgan odam, shu aytdiki, dokumentini olib keldi. Dokumentini qo'liga olib berdik. Men dedi, tekshirib haqiqiyligini ko'rib, keyin Eston haydab ketasizlar. Vayanning salarkasidan hisob beraman, haydab ketasizlar deb aytdi. Allab oldi, qo'limdan dokumentni oldi. Dokumentni olib uyga olib qoldi. Dokument ham yo'q. Esda mana shu ahvolga. Ikkita kuragi bor edi. Ikkita kuragi bor. Hammasi toshib, mana shu yerda qolgan metallam qolib ketdi. Bo'l. Harbiy ham shuna bo'ladimi? Bunga biz qanday ishonamiz bu harbiyga? Bitta maqsadimiz.
ishonchimiz, prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevdan iltimos qilamiz. Yordam so'raymiz shu odamdan. Ijtimoiy tarmoqlarda qo'yishingizni. Shavkat Miromonov ko'rishlarini istaymiz biz shuni. Respublikadan tekshiruv kelib, shuni bitta-bitta o'rganishini istaymiz. Mana shu harbiyda turgan Alauy molxonasini respublikadan tekshiruv kelib, qayerdan olgan u pulini? Harbiydiki biz harbiy ishchiyotiga bormi? Nech pulga qurilgan? Dal shu o'ylarni bilishimizcha puli yo'q. Qayerdan chiqqan puli yo'q. Odamlardan zo'ravonlik bilan olib kelib qurgan bu uyni ham. Uyni ham qurgan, molxonani ham qurgan. Shuni aniqlik kiritib berishingizni iltimos qilamiz. Respublikadan komissiya kelmasa bellardan Yakkabog' viloyat bularni hech qaysini eshitmaydi bular. Bular shunaqangi zo'ravonlikka yo'l qo'yib bo'lgan. Qishxondan chiqib bo'lgan odamlar bular. Bu harbiylarga biz hech qachon vatanimizni bermaymiz. Tamam. Mana bu uy meni o'zimni uyim. Mana bu uy. Mehnatim orqali qurganman. Mana uydi. O'zimni uyim. Lekin kecha kelib, vayanilar kelib, mana barga ishagini, arpasini mana yerga solib, meni produktlarim bor. Unim bor, yeyishga narsalarim, balachaqam bilan o'tirman mana yerga. Lekin men och qolib o'tirman, och olmayman mana. Pechatlab ketgan, pechatini qaray mana. Bu qanaqa zo'mog'a yashayapmiz? Ha, prezidentimiz nima deyapti? Har bir insonning qadri bor deb. Qadr qoni, qadr. Qadr qoni. Buni qarang. Mana, ko'rasizmi, mana permaxona. G'ulomga tegishli permaxona bu. G'ulomga tegishli perma. G'ulomda odamlari bular. Ha, g'ulomga tegishli odamlar bular. Mana bizga ta'sir o'tkazyapti. Nima deyapti bizga kelib? 7-oktyabr kuni chiqasan. Chiqmasang, aks holda bino inshootlaring majburiy holda buzilar. Qanaqa buziladi? Biz mana qo'sh bilan, hukuz bilan berdi yerni ochib kartishka qilamiz. Kartishka o'zimizdan chiqadi, yog' o'zimizdan chiqadi, arpa bug'doy o'zimizdan chiqadi. O'zimizni o'zimiz boqamiz. Yakkabog' nimasiga kelsak ham, resursiga kelsak ham, Toshqorg'onga yer berilmaydi dokument. Lekin Surxondaryo, Dehqonobod olib ketadi lekin dokumentni. Lekin bizga bermaydi. Hamma qarshi. Zabayindik ham shunday. Nimaga? Sababi bor. Bular qo'y qo'yadi, zafirni chegarasiga to'ldirib. Qo'yni pochkalab dollar oladi. Leskozi ham shu. Bit 100 ta qo'yga dokument qiladi, lekin 1.5 mingta qo'y bo'ladi. Mo'li. Ha, buni qissasiga pul kirish kerak. Biz kelsak, buni o'g'irligini bilamiz biz. Bizni vatan bu. Mana buni qarang, men och qolib o'tirman. Men bozorga inish uchun hozir 100 km piyoda pervonlayni borishim kerak. 100 km. Ha, bizga buni bussang sen javobgarlikka tortilasan deyapti. Bu qaysi zamonga yashayapmiz? O'zimni uyim, o'zimni joyim, ichiga meni produktam bor. Kecha eshagini, arpasini mana yerga quplab, bizni ochmaysan. Mana pechatlangan joyi. Bu g'ulomga tegishli permaxona bu. G'ulomda odamlari ketdi, yana izdoshlari bor ekan. Buni so'rashingizni, tayyor etishingizni so'raymiz prezident bo'la. Biz mehnatimiz orqali ish qilamiz mana. Qo'shaydaymiz biz barga. Traktorni olib kelgani qo'ymaydi. Bular traktorchiga ta'ziq o'tkaradi. Oborsang, traktorini olib qo'yamiz deydi. Shuning uchun biz umoch bo'yintirg'ida olib kelib, qo'sh bilan, eshak bilan haydaymiz yerlarni. Kartoshka yetkaramiz. Mana Yakkabog' rayonlariga olib borib sotamiz. Gitler ham, dushmanlar ham shu ishni qilmagan, nemislar ham shu ishni qilmagan. Bizni produktdan, biz ochkayotimizki. Qanaqa zamonga 21. asrda yashayapmizki. Mudofaa vazirligi nima ishakdi go'shini, ishami nima ishak boqib barga. Bizni vatanga. Bizni vatanni ber. Prezident bo'la, bizni vatanni olib bering. Sizdan iltimos. Har bir insonni qadr bo'di deyapsiz. Qadr yo'q barga. 21 yildan beri mana shu. Endi tenglang. Prezident bo'la, sizdan bitta iltimos qilamiz. Bizni vatanni olib bering. Qarang mana davlatni mashinasi ishak uchun arpa, bug'doy, bu yemish olib kelyapti. Insonning qadri qayerga qoldi bu? Mana quliflab qo'yib tayyorlarga. Ochimizdan o'ldik biz. Mana mashinaga kelyapti hozir shu. Ko'p ishak kelyapti, 30-ta 20 ta. Xudo biladi buni. Bular xalq bilan hech qachon savol javob qilmaydi bular. O'zlari xon, o'zlari bek, g'ulomni izdoshlarimi bu kim? Qayerdan bilamiz buni? Mana bu mudofa vazirliklaridagi armiyadagi berga kelib turdik. Hali mashq maydoni mana bu. Xuddi bolalar bog'chasiga o'xshaydi. Bu qanday vazirlik? Qanday armiya bu?
Berge palgan kıganmı, oh, patrollu haklaka yerden topşin. Man şerden mana sizge ben top bir ola, man bulan oh, patrollarlı mana. Öyle mana. Mana mana illega tuz yattı mana. Öyle yok kıgan, haklaka. Haklakanca, patron. Bula berge kanna üçüne kıgan, nemiş kıgan. Hiç kim bilmeydi bulanı, kanaka işlakılı kanlıgını. Mana. Yine patrolladı. Katta bir devlette işanıp koygan, armiyasın kıygan işi. Bana. Bunu bilmeyim ben kandayı sarflagan, bu nümaga otgan, devlet bunun için kançalar, mabla kançalar, pul yok otgan. Her bir tanesi işin bu işe 10-15 dolar turarak bu. Bu devlette mülkünü, pulunu notoru sarflaşamaz mı bu? Mana, bizga kerakmas bu. Mana bu vatan, bizni vatan. Qarang, bu gal iflos bizni masjidimizni otobodan qolgan masjidni. Ey, Kabani buzgan Yahudi ham shunday ish qilmagan. Mana Yahudilarda otobomizda masjid namoz o'qilgan, qancha Qur'onning oyati to'kilgan masjidni buzib, vayron qilib, o'tin qilib qalayorgan. Mana gospod gal kelib ko'ring, to'rtta ustimi qolgan, balada qolgan. Bundan tashqari mana bu masjidimiz qandaydir qandaydir holatlar bilan qolib ketgan. Kimnidir aybi bilandir, kimni aybi bilan kimdir buzilib, vayron bo'l. Biz vatanimizni bersin bizga. Biz vatan gado bo'lganmiz. O'sha o'sha kasbga qurib bergan kattajini. Mana shu vatanni erkin yuradigan qilib bersin. Bo'ldi, bizga hech narsasi kerak emas boshqa. Bizga vatan kerak, ona vatan. Kindik qonimiz to'kilgan ona yurt. O'sha undan tashqari bizni barga go'rxonamiz otam sharga yotibdi, bobolarim sharga yotibdi. O'shalarning go'rxonasi sharga. Shuning uchun biz hukumatimizdan, prezidentimizdan o'tinib so'raymiz. Mayshaga kirgan bitta-ikkita vahshiylarni yig'ishtirsin-da bizga vatanimizni qaytarib bersin. Biz qachongacha yoshim olmishdan o'tmaydi. Vatanga da bo'lib yuramanmi bu mamlakatim barga turib. Bularni oyoq osti qilib bitta-ikkita forma kiyganlar oyoq osti qilib bular butun salsa yursin-da biz aqli vatanga da bo'lib biz vatan diyoruz, vatan bizde boylu kerak emas bizde. Bizde boylu, bizde sürük koyu kerak emas. Maşı çollu var, vatan kerak bizde. Biz vatan gado bul utmaydık dünyaga. Allah kimde toprağa koymasın bizde uygumuz. Biz maşı otobuğumuzda olga gelişti biz koklayamız. Kurbanlı Şavkat Miramanov Şimirziyayev. Devlet rahbarı sıfatta, Uzbekistan rahbarı sıfatta devlet boshqaruvda kelgan vaqtlaringizda aytgan gaplaringiz bizni quloqimizda turibdi, yodimizda turibdi. Ya'ni bu xalqni shunchalar qiynalganiga, shunchalar qiynaganimizga biz undan kechirim so'rashimiz kerak deyilgan gaplarni aytdingiz. Chunki xalqni qiynalganligini ko'rdingiz. O'sha paytda bosh vazir bo'lgan paytda hamma joyda aralab ahvolni bilgan ekansiz o'sha pillar. Bu gaplar sizni yuragingizdan chiqqan gaplar edi. Biz xalq buni eshitganmiz. Keyingi 20 yilda qiynalgan xalq biz bo'lamiz. Vatan uchun xurlanib, o'zimizni qishlog'imizga kela olmasdan to'siqlarga uchrab xurlangan 20 yil ichida bizmiz o'sha xalq. Men bitta narsani aytmoqchiman, bir narsani eslatmoqchiman. Ya'ni nimani? Oldingi prezidentimiz, hurmatli Islom Abdug'anich Karimov ham olamdan o'tgan paytda shunday vasiyat qilgan ekanki, qanday? Mani mangu qo'nim topgan Samarqanddagi ota-onam yonida qo'ygin deb. Axir Toshkentda qo'ymadi-ku bu insonni. Toshkentda qo'ysa bo'lmasmidi? Nima uchun biz vatanimizni so'ramasligimiz kerak? Nima uchun biz ularning xo'rligini, bizga o'tkazgan zulmlarini shu paytgacha chidab kelishimiz kerak? Bizni murojaatlarimizni eshitingizni, bizni dard-hasratlarimizni eshitingizni va bizga imkon qilib berishingizni. Biz ularni jazolang demaymiz. Xudo jazosini bersin ularda. Biz faqat sizdan yordam kutib qolamiz. Hurmatli O'zbekiston fuqarolari, hurmatli insonlar, inson manfaatlarini tushunadigan, inson haq-huquqlarini hurmat qiladigan insonlardan men iltimos qilib so'rayman. Bizni murojaatimizni mana shu vatanni sevgan, vatanni joni dilidan yaxshi ko'rgan insonlardan so'raymiz. Ushbu murojaatimizni tarqatishlaringizni prezidentimizga yetib borishda jonbozlik ko'rsatishlaringizni so'rab qolamiz.